Ana uchinchi qism yana dovchi supurish va dovchida yeyishni ko'rsatamiz. Mana dovchi supuramiz. Ha? Ha. Men supuraman. Ha? Bismillahirrohmanirrohim. Ikkalamiz. Qashtir, qashtir, qashtir. Biza sizlarga aytishdi, aytmabmiz. И biza qishloqdamiz. Yil Toshkentga ketmadik, a? Ay, o'zi qishloqimiz. Hali Toshkentga ketmadik biza. Bilmayman qachon ketamiz. Bu adashtiryapti. Тупой bo'lib qolganda, bilmadim, kallasini bir joyga urib olganmi. Supuramiz, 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 supuramiz. Qani, quribdikin, ko'raylik. Quribdi. Mana bularni ham olaylik. Ina. Ina sizga. Hozir sochni kosaga soldik. Va uni mana bunaqa narsasiga yuvib chiqamiz biz. Да. Hozir biroz qoritib turamiz. Nimaga deganda, bu ko'p minut oladi bunga. Bir narsa ko'rsatyapmiz. Buning ovozini qaranglar. Qaranglar. Ey, o'zi olib qoldi, do'stlar. Qistiraver, qistiraver. Voy, o'chib. Do'chanamni olib chiqdik, mana musullar. Imom bu yerlarni ham solamiz. Sovur, sovur, sovur. Qizlar, soldik mana. Endi nima qilish kerak? Yeymiz. Qizlar, yeymiz. To'xtab tur. Ha, do'stlar. Лайк bosib, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmang, do'stlar. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Men qachon qildim? Mayli, пока. Пока, подписчиклар. Bye bye.